Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizlar kuzatib borayotganimiz bugungi obzorimizda Mirzulobek tumani Nikitinada joylashgan 5,5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 750 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. Podvol 1 va 2 qavat, xonalarning soni 6 ta. Hovli qismida kattagina basen bor. Basenning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Chuqurligi 1 metr u 70 sm. Hovliga ikkita ko'cha taraflama kirsa bo'ladi. Bitta tarafida avtomat darvoza o'rnatilgan. Navesda tegida 3 katta mashina sig'arganlik joy ajratilgan. Bu joyda yana bitta naves bor. Navesda tegida yozgi oshxona joylashgan. Ya'ni barbekyu zona, bu joyda qozon o'choq, gaz va plita, shashlik pishirish uchun sharoitlar bor va rakvina o'rnatilgan. Plitonni stol-stulga qo'yilgan. Hovli qismida yaqinlashtirib ko'rsatmoqman, bu joyda hojatxona joylashgan. Fasadlariga toza travertin tosh, sokollarda marmar ishlatilgan. Mebel va texnika bilan jihozlangan. Hozir video davomida xonalarning ichiga kiramiz, to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Bu joyda mikroklimatgacha o'tkazib qo'yilgan. Yozgi paytlarda yoqib qo'yadigan bo'lsa, muzdagina salqin bo'lib turadi hovli. Bu joyda katta panoramali vitrajli oyna romlar o'rnatilgan. Paradniy vход orqali uyga kiramiz. Hovlini ko'rinishi yana bir marta ko'rsatmoqman. Bitta tarafida avtomat darvoza va bu joyda eshik bor. Hovliga kirish uchun. Imoratning ichiga kirib kelamiz. Chap tarafimizda prixoshka, garderobniylari yasatilgan va xonalarni joylash tartibi. Chap tarafda ikkita yotoqxona joylashgan, ichida garderob alohida o'zining sanuzillari bilan to'g'ridagi xona umumiy sanuzil. Bu joyda o'ng tarafimizda studiyani qilib, oshxona bilan zal qo'shib yuborilgan. Oshxonaning ko'rinishi yaxshi sifatli kuxunning garnitur yasatilgan, krashinli kuxunning garnitur bu joyda katta xaladinlik Hofmann brendiga tegishli. Demak, mikrovalnovka, gazovay pech, bu joyda gazovay panel, yaxshi Hofmann brendiga tegishli bo'lgan vitishka va rakvina. O'rtada astrolog. Bu qismi staloy zona, ovqatlanish joyi. Hol tarafdan ko'rsatdim. Katta panoramali oyna romli o'rnatilgan. Yoz paytlarida to'liqligicha ochiladi. Bu yarim qismida mehmonlarni kutib olish uchun joyi bor yoki bo'lmasa kundalik dam olib o'tirish joyi desa ham bo'ladi. Yumshoq mebellar qo'yilgan. Qo'shni devorlar 2 metr tashab imorat ko'tarilgan. Bu joyda eshigi bor, orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Bu uyi podvol qismida turk hammomi joylashtirilgan va yaxshi italyanskiy Napolini 2 katov o'rnatilgan. Endi xonalarning ichiga kiramiz. Imoratga kirganimizda chap tarafdagi yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu joyda chap tarafda garderobnisi bor. Xonalarning razmeri asosan bir xil tushgan. 7-6 razmer. 2 metr joyi garderob bilan sanuzil uchun ajratilgan. Har bitta yotoqxonaning ichida alohida o'zini garderobnisi bilan sanuzillari joylashgan. Bu yotoqxonani ko'rinishi. Demak, televizor o'rnatilgan. Yumshoq mebellari bor. Shkaf kupeni va bu joyda sanuzil. Sanuzil ham sifatli santexnikalardan foydalanilgan turistik unitazda vanna va bu joyda aksessuarlari Gappo brendiga tegishli. Garderob uchun ajratilgan xona. Birinchi qavatda joylashgan sanuzilni ko'rinishi. Demak, bide, unitaz, rakvina. Sensorli unitaz o'rnatilgan. Birinchi qavatda joylashgan ikkinchi yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu joyda ham o'ng tarafimizda garderob uchun ajratilgan xonasi bor. Aytib o'tganimizdek,
Yotoqxonalarning razmeri bir xil. Birinchi qavatda joylashgan ikkinchi yotoqxonani ko'rinishi. Bu joyda ham kravat o'rnatilgan, shkafi bor. Media brendiga tegishli bo'lgan konditsioner. Va bu xonada yana o'zini alohida o'zining yumush xonasi. Shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan yumush xonasi. Juda ham katta. Devorlariga atachentali ishlatilgan sifatli qurilish mollaridan foydalanib qurilgan uy. Garderob uchun ajratilgan xonani ko'rinishi. Demak, birinchi qavatda kuxna, zal, studiya bo'ldi. Ikkita yotoqxona joylashgan. Stoloviy zonasi alohida. Bu uyda domofon tizimlari, kameralari o'rnatib qo'yilgan. Endi imoratni ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Imoratni ikkinchi qavatida 3 xona joylashgan. 3 yotoqxonaning ichida ham alohida o'zini garderobni va sanuzellari joylashtirib qo'yilgan. Ikkinchi qavatga ko'tarildik bu joyda. Xo'p. 2 xona o'ng tarafda va 1 xona chap tarafda joylashgan. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Boshqa xonalarga qaraganda bu kattaroq yotoqxona. Razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 7 metr tashkil qiladi. Shunaqa chiroyli kupeyni shkaflari bor. Yarim qismida mehkay zona, yumshoq mebel o'rnatilgan va shu xonaga tegishli bo'lgan sanuzel. Bu sanuzel ichida vannasi ham bor, undan tashqari dush ham o'rnatilgan. Yotoqxonani bu qismida garderob uchun ajratilgan xonasi bor. Va shunaqa chiroyli garderobni. Patologlarning balandligi 3,5 metrni tashkil qiladi. O'zingiz ko'rib guvoh bo'layotgandek xonali keng va har bitta xonaga yorug'li tushib turadi. Televizor o'rnatadigan joyi fattavi bor, tayyor. Ikkita yumshoq mebel o'rnatilgan. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilganda o'ng tarafdagi ikkita yotoqxonaga birma-bir kiramiz. Birinchi qavatda joylashgan yotoqxonalar bilan bir xil razmeri hamda garderob uchun mo'ljallangan xonasi va sanuzellari. Sanuzellar ko'rinishi. Garderobni xonasi. Ikkinchi qavatda joylashgan 3-chi yotoqxonani ko'rinishi. U joyda ham yumshoq mebel, duspalli kravat, shkaf va bu joyda sanuzel.
Lokatsiyasi juda ham qulay joyda. Buyuk Ipak yo'li metrosiga juda yaqin. Demak, ikkinchi qavatda bitta xol, uchta yotoqxona, uchta garderobni, uchta sanuzel bo'ldi. Endi imoratni podvol qismiga tushamiz. Imoratning tegi butunlay podvol qilingan. Imoratning podvol qismiga tushganimizda chap tarafimizda turk hammomi, prochishni va sanuzel joylashgan. Bu joyda katta jacuzzi o'rnatilgan va turk hammomi ko'rinishi. Buni ro'parasidagi xona prochishning uchun ajratilgan. Hofman brendiga tegishli bo'lgan ikkita kir yuvish mashinasi, bu joyda vanna, kirlarni chayish uchun va bu joyda kotelnikka o'tiladi. Italianskiy brendiga tegishli bo'lgan ikkita katyo, Napoli, va bu joyda suv sig'imiga ega bo'lgan boiler o'rnatilgan. Bu joyda kichikroq kladovka bor. Kladovkada ozgina narsa bor ekan, shu sababdan hozir bu joyni ko'rsatmadim. Bu joyda mana dam olib o'tirsa bo'ladigan joy. Yumshoq mebellarni o'rnatib, televizor ko'rsa bo'ladi. Damashni kinoteatr uchun ajratilgan xona. Bu xonani razmeri taxminan uzunligiga 8 metr va eniga 6 metr tashkil qiladi. Trenajyor uchun ajratilgan xona. Yoki bo'lmasa hollaga igravoy xona qilib qo'ysa ham ma'qul keladi. Sababi podvol qismida antennali tushirilgan rezetkalar o'rnatilgan. Kladovka uchun ajratilgan kattaroq bitta xona. Razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 5 metr. Demak, ko'rsatgan joyimiz Mirzolobek tumani Nikitinada joylashgan 5,5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Xonalarning soni 6 ta bo'ldi, 5 ta yotoqxona va oshxona bilan zal studiyali tipda. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Bu uyning narxini opisaniga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar bo'lsa, ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.